Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sharimiz ham bitdi. Asbusa bir yaxshi xonadonimizda uyda to'y bo'lyapti ekan. Bizga murojaat qilishdi. Hovlisini bezab berdik. Ko'rishlaring mumkin. Mana shu akalarimiz xonadonida to'y. O'zi atak uyda ham chotki qilib qurib qo'yishgan ekan, mana ikkita akoka bir xil qilib. Mana shu bolalarimizni sunnat to'yi bo'ladi. O'zlaring baho berasizlar.